Assalomu alaykum obunachilarimiz. Mana bugun Sergeli bozordamiz. Mashinani zapchastlari, originallari kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, hozir egasi bilan обзор qilamiz. Kimga nima zarur bo'ladigan bemalol aloqaga chiqsalar, arzon narxda qilib beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akam yaxshimisiz? Charchamasdan. Rahmat, Allohga shukr. Keling aka, bir boshdan tanishtiraylik. Nimalarimiz bor, nechi puldan? Atska stoplarimiz bor mana, originallari. Jupini 250 dan qilib beryapmiz. 300 baho aytib. Yana kelishtirib berasiz. Yana obunachilarga. kelishtirib beramiz obunachilar. Ular bor 150 deb 140 dan qilib beryapmiz jupini. Uni ham kelishtirib beramiz sizdan orqasidan kelsa. Zaman stoplarni yangilar keldi. 100 ming, 90 mingdan qilib beramiz. Oo, Bularni 120 dan qilib beramiz. boshqalar ekan. Ha, shular qora chiroyli ekan. Qorasi chiroyli. Mana ular originallari 450 deb 400 dan ham beraveramiz jupini. Bu ham original, koreyskiy. Yana telefon qilishsa kelishtirib, hamma yo'l bor. bering. Hamma yo'l yo'lida qilib, arzon qilib qilib beramiz. Nima Ikkovlarimiz so'rasa, bor, garajimiz xabarlar to'la zapchast bor. Nima zarur bo'lsa, Lacetti, Nexia 2, Damas, hamma fara stoplar bor, Matiz bor. Signallarimiz ham Pobeda signallargacha Oo. Keldi mana. Rossiyskiysi bor, yangi originali bor. Narx-navolar qanaqa? Narx-navolar yangilar 200 mingdan qilib beraveramiz jupini. Pobedani 520 ga ham qilib beraveramiz, 550 baho aytib jupini. Обмотка lar qilingan, kuchaytirib berilgan. Mana Ha. Ovoz nihoyatda baland. Malibu signallarimiz bor, jupini 60 dan qilib beraveramiz. Merc signallarni 80 mingdan qilib beraveramiz jupini. Original. Eskilari Kelishaveradi. bo'lsa ham olaverasizmi? Eskilari bo'lsa, original bo'lsa olaveramiz. Yo'lida qilib kelishib, ustiga kelishib, Bog'lashadi. Obunachilarga yana ham kelishtirib Yana ham arzonroq qilib kelishtirib berasiz. beramiz. Xilma xillari bor ekan. Kimga nima zarur bo'lsa, rasmini uni skrinshot qilib, mana undan kerak desa, qilib berilaveradi. Berilaveradi. Lekin Qo'ldan keladi. to'g'risi endi bekib qolayotganda kelib qolibmiz. Mana ichkarida ancha muncha narsalar ham bor. Mana xilma xil zapchastlar seroq. Kalpay desangiz, kalpaylargacha bor. Mana xilma xil terilyapti, bemalol aloqa chiqaversin. Kelishgan holatda arzon qilib beradilar. Spice bor, bor. Asadullo Asadullodan Shu telefon qilyapti desalaring, yana ham kelishib 55 arzon ming. qilib beriladi. Narigisi Bemalol 35 aloqa 30 sot. chiqib telefon qilishlaring mumkin.